Assalomu alaykum, birodaro. Mana imroz poyezdi, avtobusi Toshkent, Moskva, Xo'jand. Mana Moskva, Toshkent, Moskva, Riga, Moskva, Dushanbe. Mana raqsoni odamlar hamma mana bu burun dibroq va qurofat. Inshaalloh ba'di dunim sotga xuddiki Xo'jandga rasim inshaalloh. Hamma otam bay mana raqamoy bola telefon bo'ladigi zang zanit. Mana da hamma qor binet. Bisor naqni ham arzu ham qulay.